o'ttiz to'rtinchi savolga qaraymiz kaliy xlorat ya'ni bu bertoli tuzi parchalanishdan shuncha kislorod ajralgan buni reaksiyasini yuqorida berib o'tgan o'sha uchun qaytib reaksiyasi yozilmayapti shunig uchun reaksiyasini ko'rsataman yana, yana kaliy xlor o uch parchalandi deyapti parchalanganda kislorod ajraldi degani bu katalizator ishtirokida borgan kaliy xlorid plyus kislorod ajralib chiqqan jarayonni tenglashtiradigan bo'lsa, kislorodlarga qarasak ikki tarafda bir tarafda juft bir tarafda toq shu uchun kislorod ikkisini bu yoqqa chap tarafdagi kislorodni uchini bu tarafga olib qo'ysak kislorodlar teng bo'ladi kaliy xlorni tenglash uchun mana bir ikki qo'ysam kaliylar teng xlorlar teng kislorodlar teng bo'ldi ana endi bizarda reaksionni hisoblang degan buni mavzuda yaxshilab tushuntirib berganman mavzuni ko'rmasangiz tushunmay qolishingiz mumkin 32 64 oltmish to'rt ajralgan o'ttiz ikki oltmish to'rt gramm kislorod ajralgan bo'lsa biza qancha kaliyxloro uch reaksiyaga kirishganini topib olishimiz kerak yaxshi bilan belgilaylik buni demak mana bu joyga kislorodni massasini qo'yishimiz kerak kislorod bizada 96 gram olti gramm bu yoqda o'ttiz ikki kislorod uchga ko'paytirdim to'qson olti gramm bo'ldi bu tarafga biza vertolit tuzini massasini qo'yamiz nechi bo'ladi 42, 50, 200, odu, 32, odsa, bir yuz bo'lsa 2 molda 245 yuz bo'ladi 245 yuz qirq besh grammidan hosil bo'layotgandi 3264 ikki oltmish hosil bo'lgan bo'lsa qancha bertolit tuzi reaksiyaga kirishdidi bertoli tuzini topib olishimiz kerak massasini topadigan bo'lsak bizda mana 83.3 sakson kelib chiqar ekan bu nima qilgani bertoli tuzini reaksiyaga kirishgani bizadan unumni so'rayapti to'qson sakkiz gramm bertoli tuzi bor edi mana shuni necha foizi ya'ni unumi degan necha foizi reaksiyaga kirishgan demak bizada to'qson sakkiz gramm bertoli tuzi reaksiyaga kirishganda edi unum yuz foiz bo'ladi lekin bizada o'ttiz ikki butun e, uzr sakson uch butun uch gramm bertoli tuzi reaksiyaga kirishgan mana shu dastlabki jami hammasini necha foizini tashkil qiladi bo'lamiz biza buni to'qson sakkizga ko'paytiramiz yuzga sakson besh foiz yo bo'lmasa nol sakson besh ulush reaksiyaga kirishgan ya'ni sakson uch uch gramm to'qson sakkiz grammni sakson besh foizini tashkil qiladi ya'ni dastlabki jami hammasini sakson besh foizi reaksiyaga kirishgan yoki ki, bo'lmasa nol sakson besh qismi reaksiyaga kirishgan degani demak javob 85% yoki 0.85 qism bo'ladi o'ttiz to'rttinchi savolni javobi mana shu edi